demak rossiya prezidenti vladimir putinning murojaati haqida umuman bu nima haqida edi mana shular haqida sizga savolim bor muxlislarga eslatib o'taman chunki hozir chatda taxminan bilamiz baribir yozishadi bizga tashqarini siyosati nimaga kerak deb hurmatli muxlislar keling o'zi ko'p bo'lmadi biz dunyo siyosatini ham muhokama qilishni boshlaganimizga ya'ni umuman o'zbekistonni aytyapmiz va erkin muhokamani aytyapmiz ya'ni ko'p jihatdan shu ikki ming o'n oltinchi yildan keyin biz umuman dunyo siyosatini muhokama qilyapmiz va bu juda ham zarur dunyoda nimalar bo'lyapti kim do'st kim dushman kim kim bilan qanday gaplashyapti qanday harakatlar buni biz doim kuzatib borishimiz shart nega rossiya prezidentini murojaatini muhokama bu bilish kerak chunki bu yerda ko'p narsa bor biz ko'rdik dnestr bo'yi tan olinmagan dnestr bo'yi davlati rossiyadan bir yordam ham so'rab qoldi orada aynan vladimir putin ıı, federal majlisga murojaat qilishdan oldin sen muhokama qilmasang seni muhokama qilishadi shuning uchun bu mavzuda bizga nimaga kerak degan savollarga bir javob berib qo'ydim bizga kerak bo'lsa venesuela bilan gvineyaning munosabatlarini ham muhokama qilamiz biz shunday kuchli katta davlatmiz eslatib o'tamiz o'zbekiston kichkina davlat emas o'zbeklar kichkina millat emas o'zbekiston xalqi kichkina xalq emas tamom biz dunyoda o'z o'rniga ega bo'lgan eng kamida mana shunday subyektlik darajasini mustahkamlashga harakat qilayotgan rivojlanayotgan davlatmiz shunday ekan biz o'zimiz ma'qul ko'rgan barcha siyosatlarni muhokama qilamiz dunyoni qaysi chekkasida bo'lishidan qat'iy nazar agar u chilida bo'lsa ham biz uni muhokama qilamiz to'g'ri biz hozir antarktika antarktidadagi masalalarni muhokama qilmayapmiz unga yetib kelmayapmiz shuhrat aka vladimir putinning federal majlisga murojaati u uh, nima haqida edi shu uh, nimani muhokamani boshlashdan oldin men ham ozgina sizni gaplaringizgan qo'shimcham bor mana shu hurmatli tomoshabinlarga hurmatli tomoshabinning juda kuchli qo'lida quroli bor mana televizor orqali ko'radiku youtubeni ko'pchilik uh, a agarda shuhrat rasul bilan g'ayratxo'janing uh, bugungi suhbati yoqmayotgan bo'lsa bor yo'q knopkani bir marta bosib uh -huh. boshqa kanalga o'ting hech bizni eshitish hech kimga majbur emas lekin o'zingizni qiynab alamingiz chiqib bir ballar deb kommentlar yozib buni haligi nima ishing bor putinni nima deganimdan nima ishing bor deb hal oxirigacha ko'rmaslikning iloji bor sizga maslahat beryapmiz <coughs> mana shunday komment yozuvchilarga o'zlarini o'zlari qiynamasin demoqchimanda endi o'zi umuman komitlardan biz manfaatdormizku g'ayratxo' biz youtubning <coughs> e, algoritmini bilamiz ha bizni mana shu haligi qo'shtirnoq ichida xo'ja bilan shuhratga haligi alohida bir munosabat ko'rsatuvchi bizlarda haligi g'arbparast balo battar deb ko'p yozishadi biz o'qib turamiz hurmatli tomoshabin va e, bu va <laughs> bu youtubeda bu ko'rsatuvni ommalashishiga yana ham sabab bo'lyapti albatta mana shunaqa yozavering ko'proq yozing chunki bu youtubening algoritmi bo'yicha mana shu ko'rsatuvni ommalashtiradi chunki youtube buni salbiyligini bilmaydi o'ylaydi bularni rosa hurmat qilib yozyapti deb o'ylaysiz endi bizni ikkinchi taklifimiz xohlasangiz mana shu qo'lingizdagi knopkani bir marta bossangiz shuhrat bilan g'ayratxoj yo'qoladi boshqa kanalga o'zlarin xohlagan kanalga lekin biz albatta istardik bu ko'rsatuvni ko'proq ko'rib chuqur mulohaza qilib bir fikr qilib ya'ni tushunishga harakat qilishlarini albatta xohladiedi shuhrat aka aytdilar juda ham bir haligi asabni asrash uchun deb aytdilar endi lekin biz hech ham haligi nima deydi bir tukimiz o'zgarmaydi siz biz haqimizda nima deb yozishingizdan qat'iy nazar chunki bu bizga foyda har bir komentingiz salbiy kommentlaringiza bizga foyda chunki <laughs> youtubei algoritmi bo'yicha bizda prosmotrlarimiz <laughs> ko'payadi keyin bir muxlisimiz uh, yozdilar g'ayratxo'ja aka shuhrat akaga bosim qilmang qand kasalliklari ana qilmasin <laughs> yo'q bu min basım Ama basım kıl olmayan, <laughs> Aa, da, men shuhrat akaga bosim qilmayapman birinchidan bosim qil olmayman birinchidan enda qand kasalligi yo'q yo'q bu ikkinchidan hmm. a yana uchinchisidan ham bor ekan men shuhrat akadan maksimal darajada shu muxlislar muhlis, manfaati nuqtai nazardan ilmni tortib olishim kerak agar men tortib yuormasam bu yerda men nima qilib o'tiribman degan savol bor shuning uchun men maksimal harakat qilaman haligi savollar beraverishga tushunmagan joyimni so'rashga yoki tushunib turgan bo'lsam ham yana yanayam bir aniqroq so'rashga bu ya'ni shunday tartib ya'ni shuhratakadan maksimal darajada ma'lumotni olish uchun turli yo'llardan foydalanamiz bu shuhratakaga bosim emas <coughs> shuhrat aka demak vladimir putinning murojaati ha endi mavzuga <coughs> qaytamiz demak murojaat endi aslida bu murojaat murojaat bo'lishi kerak edi parlamentga har yili hmm. prezident rossiya prezidenti shu rossiya parlamentiga shu murojaatnoma jo'natadi hmm. bu o'sha haligi tartiblari bor ularni o'zlari lekin bu safar bu murojaat bo'lmadi bu saylov oldi kompaniyasiga aylandi prezident putin demak biz bu murojaatni saylov oldi kompaniyasidagi bir tadbir deb hisoblashimiz kerak prezident putin bu safar mana shu o'zining saylov oldi dasturini o'sha parlament vakillari aktivlar va rossiya xalqi oldida dasturxon qildi o'zining mana shu olti yillik kelasi prezidentligi davrida demak mana shu haligi ijtimoiy iqtisodiy rossiyani qanday rivojlantiramiz dastlab bu rossiyaning atrofidagi vaziyatga siyosiy vaziyatga u baho berdi o'zining bahosini berdi har doimgi o'sha aytadigan narrativi bo'yicha rossiya ukraina o'rtasidagi urushga o'zining munosabatini berdi va bu munosabatda hech qanday o'zgarish yo'q u urushni rossiya boshlamagan rossiya himoyalanyapti demak mana shu g'arb va ukraina rossiyaga hujum qildi va bugungi kunda mana shu rossiya asosan shu haligi g'arb bilan ukrainaga qarshi himoyada himoyada himoyaviy urush olib boryapti deb shu rossiya xalqini demak mana shunga ishontirishga nima qildi endi meni o'zimni bir subyektiv fikrim qandaydir ir shu ukraina masalasi haqida haligi o'zini nutqini shu ukraina urushi masalasi haqida ketganda qandaydir bir prezident putinning ovozlari sal o'zgarib o'zida bir haligi rus tilida bir so'z bor уверенность degan shu narsa sal yo'qolib qolganga o'xshadi qandaydir bir o'zi gapirayotgan gaplarga ham uncha o'zi ishonmayotganga o'xshagan bir taassurotlar qoldirdida menda endi pozitsiyasi urushga bo'lgan pozitsiyasi biz endi g'alaba qilamiz biz to'g'ri yo'ldamiz biz haligi natsizmni yo'q qilamiz ukrainada o'sha shu endi mana shu ma'noda men bitta narsani ta'kidlamoqchiman kecha mana shu takir karlson nima oluvdiku undan ikki hafta oldin intervyu intervyu takir karson amerikada boshqa уе katta xususiy bir ommaviy axborot vositasiga intervyu berib putindan olgan uh, intervyusida putinning ba'zi bir gaplari o'ta ahmoqona deb baholadi kim takir karlso o'zimi ha o'zi rossiyadan ketgandan keyin ha rossiyadan ketgandan keyin ikkinchi kirmaydi ha endi ikkinchi kirmaydi lekin shunga qaramasdan bu intervyu umuman jahonda uh, uh, putinga nisbatan uh, salbiy nimani narrativni ko'paytirib qo'ydi salbiy narrativni uning takir karlsonning haligi nihoyatda men tushunmagan gap rossiyaning ukrainaga urushi sakkizinchi asrdagi tarixga nima aloqasi bor deb shu gaplarni gapirdi keyin mana bu ukrainada natsistlar bor degan bahosini takir karlson kechagi shu o'zining bergan intervyusida bu bir yosh bolaning gapi deb baholabdi shunaqangi bir detskiй gapi deb shunaqa deb baholabdi <coughs> endi mana mavzuga qaytadigan bo'lsak shu e, xalqaro e, munosabatlar bo'yicha kecha o'zining e, nutqida e, putin alohida xitoy bilan hamkorlik haqida gapirdi ikkita u ikkita subyektni dunyoda ikkita subyektga urg'u berdi xitoyga e, shos nimasi formatida mana biz xitoy uh, bilan deb to'g'ri har doim u uh, xalqaro munosabatlar haqida gap bo'lgan payti xitoy haqida juda ko'p gapirardi bu safar bor yo'q bir marta xitoyni esladi hmm? lekin shunga qaramasdan esladi bir ijobiy ma'noda esladi va arab davlatlarini bir o'ziga do'st qilib uh, ko'rsatdi mana arab davlatlari o'ziga xos bir uh, mentaliteti bor o'ziga xos axloqi bor biz mana shular bilan do'st bo'lamiz bular bizning do'stimiz afrika davlatlari bizning do'stlarimiz deb aytdi yani endi bu qaysi fonda shu gaplar aytilyapti mana shu murojaat qilinayotgan uh, paytda mana shu rossiya lentalarida mana xitoyning juda katta bir uh, to'lov nimasi bor mana shu MasterCard, kart, visa cardga o'xshagan to'lov tizimi borda hmm. unipay degan buni hammamiz eshitganmiz-ku. 183 ta uchta davlatida de, shu uh, yu, shu xitoyning ning uh, nimalari bor bular o'tadi shularni kartochkalari shu rossiya rezidentlari jismoniy shaxslar korxona tashkilotlari hammasi shu unipayda edi unipediun o'tib oluvdi kecha shu murojaat qabul qilinayotgan paytda rossiya lentalarida xabar tarqadiki xitoy rossiyani unipaydan uzibdi nihoyatda katta iqtisodiy zarba rossiyaga yaxshi emasda endi bu bir tomondan ha bir tomondan rossiya xitoy bizning do'stimiz birodarimiz bu haligi mana biz shos nimasi formati bo'yicha katta xitoy bilan yevro osiyolgi nima formatida bir katta iqtisodiy hamkorlik qilyapmiz deb turgan payti endi bu rossiyaning lentalarida lentalariumuman dunyo ommaviy axborot vositalarida rossiyaning upaydan uzilishi misli ko'rilmagan katta iqtisodiy zarba va eng qizig'i mana shu arablar bo'yicha ham mana biz bilamiz bir, bir ikki oy oldin Uh, prezident putin birlashgan arab amirligiga uh, saudiya arabistoniga bordi keyin nimaga bordi uh, kuveytga bordi va bu davlatlarda uni uh, bir juda bir haligi uh, alohida hurmat bilan kutib olishuvdi uh, hattoki mana shu birlashgan arab amirligiga borganda haligi uh, osmonda rossiyaning uh, bayrog'ini aks ettiruvchi quruvchi samolyotlar tutun chiqardi osmonda shu tutunlar tarqadi rossiyaning bayrog'ining tutunlari xuddi shunday saudiya arabistoniga borganda ham juda katta hurmat bildirib qabul qilingan edi mana endi ikki oy o'tib saudiya arabistoni ham birlashgan arab amirligi ham xuvayt ham hammasi o'sha uh, higi uh, rossiyaga rossiya uh, ularning banklari rossiya bilan hamkorlik qilayotgan <impleidkan> hamma agentlarni yopyapti bugungi kunda va bu qaqshatqich iqtisodiy zarba chunki mana qarang haligi bu aloqa qildimi yo'qmi bu oldimi yo'qmi bu tovarni ha? bu haligi neft tankiri o'tib ketdimi yo'qmi deb uni har birini orqasidan quvib yurmasdan banklarni nazorat qilishni o'zi yetarli pul o'tmasa tovarlar to'xtaydi pul o'tmasa mana shu putin aytgan do'stlar shu rossiyaning orqasidan mana shu hanjarlarni urdi aynan mana shu birlashgan arab amirligi eng katta tranzaksiyalar shu davlatdan o'tgan yigirma ikkinchi yigirma uchinchi yillarda boshqa o'sha ko'rfazdagi boshqa arab davlatlari va eng muhimi xitoy uh, o'sha uh, xitoy nimalari moliya institutlari uh, rossiyaning mana shu dunyo bilan aloqasini ta'minlab <imle> berayotgan edi asosiy ta'minotchi mana shu eng kattasi xitoy keyin birlashgan arab amirligi mana shu ikkalasi edi ikkalasi ham ha. İk banklari iqtisodiy hamkorlikni to'xtatdi rossiyaning hamma rezidentlarini uzdi a prezident putinning nimasida kechagi murojaatida esa u kishi yana alohida urg'ulab xitoy do'stimiz arablar do'stimiz deb aytyapti qachonki mana shu ishlar parallel amalga oshirayotgan bir paytda endi qolgan nimalar murojaatlar bu rossiyaning ichki ıx, iqtisodiy ahvoliga qaratilgan ikki ming o'ttizinchi yilgacha bo'ladigan o'zgarishlar uh, iqtisodiy o'zgarishlar haligi uh, infrastrukturani qanday rivojlantiramiz ijtimoiy qanaqangi xalqimizni qo'llab quvvatlaymiz ko'p dasturlar e'lon qilindi uh, har, har bir yo'nalish bo'yicha pullar ajratilishini aytdi shu olti yillik muddat bo'yicha mana masalan oila loyihasi uchun palon pul yoshlar loyihasi uchun piston pul infrastruktura uchun palon pul va hokazo va hokazo endi bular qanchalik amalga oshadi endi buni vaqt ko'rsatadi men boshqa bir narsani bir eslatib qo'ymoqchiman tomoshabinlarimizga ikki ming o'n ikkinchi yili prezident putin o'sha bosh vazirlikdan yana qayta prezident bo'lib saylanish arafasida medvedev to'rt yil bo'ldiku orada a o'sha paytda ham shunaqangi bir va'dalar berilgan o'sha paytda aytilganki ikki ming yigirmanchi yili rossiyada demak haligi e, murod deymiz mиниmalьный razmer оплаты turida ikki ming dollar bo'ladi degan eng kam ish haqqi pensiyalar sakkiz yuz dollardan kam bo'lmaydi degan bugungi kunda rossiyada pensiyalar o'rtacha pensiyalar e, narxi nimasi qiymati demak o'n olti ming o'n sakkiz ming rubl boshqacha aytganda şey bir yuz oltmish bir yuz sakson dollar ikki e, yuz dollar oladiganlar e, bu endi bir yaxshi pensiya olayotgan hisoblanadi bugungi kunda e, va Ə, biz bilamiz eng kam ish haqqi bugungi kunda rossiyada ikki ming dollar emasligini bunaqa va'dalar juda ko'p berilgan ikki ming o'n sakkizinchi yildagi saylovda ham juda ko'p katta katta va'dalar berilgan edi innovatsion rivojlanish bo'yicha va hokazo va hokazo lekin birortasi ham amalga oshgani yo'q bugungi kunda siz suhbatlashyapmiz va xabar chiqyapti bolgariya rossiyadan neft importini to'xtatibdi ha endi bular ham ikkilamchi stansiyalarga tushib qolishdan qo'rqadi chunki oltmishdan o'tib ketgan bo'lsa to'xtatadi hmm. haligi aytilgan oltmish 60... chegaradan oltmishdan tushunarli rahmat shuhrat aka endi savollar shuhrat aka o'zbekistonda dron ishlab chiqarish bo'yicha bir alohida aytib beraman deganingiz shu haqda alohida ko'rsatuv demak bu haqda alohida ko'rsatuv qilamiz bo'lmasa ha endi memorandum shu xitoyning eng katta duron ishlab chiqaradigan kopterlar deymiz a parrakda uchadigan kopterlar mana shu kopterlar f uh, fpi nimalar biz bu haqda bir ko'rsatuv qildikku haligi ukraina armiyasi Uh, fpi dronlarini eng ko'p ishlab chiqarayotgan xitoy kompaniyasi bilan o'zbekiston memorandum imzolagan bu yerda ularning zavodi qurilishi kerak endi agar qurilsa uh, yoki shuni plani tasdiqlansa albatta uh, bu haqda gaplashsak bo'ladi ha. rahmat uh, demak uh, turkiyaning harbiy sanoatidagi yutuqlar haqida ham ko'rsatuv qilsanglar turkiya yaqinda 5 uh, avlod qiruvchilarini uchirdi ha bu gap rost haqiqatdan ham turkiyada e, beshinchi avlod qiruvchi e, samolyoti bor hozir tajribada nima e, qilinyapti e, beshinchi avlod qiruvchi samolyotlari mana bugungi kunda juda <coughs> kam davlatlarda bor mana e, bu rossiyaning su ellik yettisi bu beshinchi avlodga tortmadi <coughs> buni o'zlari sertifikatsiya qilmayapti sababi u agar xalqaro sertifikatsiyadan o'tkazadigan bo'lsa uni beshinchi avlod emasligi ma'lum bo'lib qoladi beshinchi avlod degani umuman ko'rinmasligi kerak lekin turkiyada -Tür ana shunday samolyot bor hali eksperimental xitoyda uh -huh. bor bu samolyot amerika qo'shma shtatlari bor hatto yevropada hali endi mana shu ular ham eksperimental chiqaradi yaqinda yevropada yevropaning asosiy samolyoti bugungi kunda shu fransuzlarning rafal samolyoti u to'rt ikkita plyus samolyot rahmat keyingi savol yo albatta hurmatli muxlis bu hazilligini biz tushundik boyagi shuhratkani qand kasali to'g'risida hazil ya'ni shuhratkani ko'p qiynash qiynalmasilar degan ma'noda albatta buni tushundik muxlis yozibdilar yo'q boyagi bir hazilida ya'ni shuhrat aka optimistlar shunga siz sizjudahama qattiq ya'ni pessimistik savollar beraverming degan ma'noda aytgan bo'lsalar kerakda bizning maqsadimiz mana shu biz shu g'ayratxo'ja bilan mana shu loyihalarni haligi rejalashtirib qilgan paytimiz bitta maqsad qo'yganmiz g'ayratxo'ja shu o'zimiz sirimizni aytaylik a ma'rifat tarqatish ha bu xalqimizni shu siyosiy ongini uyg'otish albatta ko'tarish dunyodagi voqealarga obyektiv to'g'ri baho berishni uh, ko'nikmalarni o'rgatish boshqa hech qanday oldimizga bir vazifa qo'yganimiz yo'q va bosh vazifamiz bu mana shu o'zimizning sunshlarimizda eng avvalo milliy manfaatlardan kelib chiqish va milliy manfaatlarga zid bo'lmagan biror bir gapni gapirmaslik albatta bu bizning mana shu haligi bosh maqsadlarimizdan biri shuning uchun haligi biz bilamiz bizni haligi g'arbparast u bu deb yozayotganlar aslida trollar ekanligini biz bilamiz albatta shuhrat aka kichik atom modullarining xavfi qay darajada deb so'rash xavfsiz endi hammasiga rioya qilsa albatta yo'q umuman xavfsiz u texnologiya boshqa u portlamaydi ha shunday shunday ha ajoyib bu siz kichik atom modullar <laughs> deganda mahallaga qo'yiladi demoqchimisizy yo'q endi bu shaharga bu bir qirq uh, ming ellik ming kishilik endi ha, ha, u ha. ulardan agar uh, qo'yiladigan bo'lsa bir uh, sakkizta o'nta qo'yilmaydi uch yuzta to'rt yuzta qo'yiladi demak shuhrat aka bu hozir dunyoda shunday bormi ha bu texnologiyalar yangi texnologiyalar bugungi kunda o'ndan ortiq eksperimental shunaqa kichik modulli atom stansiyalari ishlab turibdi va bu sohada ham katta konkurensiya paydo bo'lyapti mana shu soha bo'yicha hozir qarang mana amerika ishlayapti yevroittifoq ishlayapti janubiy koreya ishlayapti xitoy ishlayapti yaponiya ishlayapti konkurensiya kuchli bu yerda chunki bu haligi katta reaktorlardan farqli bu yerda texnologiyaning bir sal boshqacha usuli qo'llanilgan agar shu o'zbekiston kimlar bilan bir shartnoma qilsa bu bohda bir ko'rsatuv qilib tushuntirib beramiz ha mana shu o'zi agentligi bor o'zini energetika kichik nimalar bo'yicha energetika agentligi bor magate nimasidan menimcha yaqinda ajralib chiqdi mana shu haqida bir nima agar qiziqish bo'lsa bi ko'rsatib qo'ib berishimiz mumkinchaqrishimiz kerak marhamat qiziqarliroq bo'ladi ha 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 bu mikrofon ochiq ekanu hech kim aytmagan biroz bee'tibor qolib ketamizda bu muxlislarga nisbatan yaxshi emas demak hurmatli muxlislar o'zi bunaqa jiddiy bir narsa aytgan ya'ni odam chaqiramiz deb aytdim ya'ni uzatimdan odam chaqiramiz mana shu ko'rsatuvga ho'p hop rossiya gazi kelyapti shekilli rossiya gazi rossiya bilan gaz bo'yicha shartnomamiz bor ikki yuz sakkiz milliard metr kub gaz sotib olinyapti endi Iı, bu o'zbekiston gaz balansining bir to'rt foizlariga to'g'ri keladi hmm. bugng kunda endi buni ko'paytirish rejasi ham bor o'zbekiston hmm. hukumatining ikki ming o'ttizinchi yilgacha buni bir uch barobarlarga ko'paytirish rejasi bor hmm. endi narxi arzon bo'lsa yana bir marta va bu gaz sanksiyada emas buning uchun o'zbekistonga hech kim sanksiya qo'llanmaydi chunki u neftga sanksiyalar bor unda ham biz aytganday chegaradan chiqib ketib qolsa neft mahsulotlarga ham sanksiyalar yo'q sanksiya yo'q bo'lgan hamma sohada rossiya manfaatli agarda bizga takliflar kiritsa biz albatta bundan foydalanishimiz kerak foydalanishimiz shart albatta bizga foyda arzon narx bersa nima uchun endi olmaslik kerak olishga shuhrat aka sizga kattakon rahmat salomat bo'ling rahmat salomat bo'ling